G'am yemagin, birodar, yerga oshing bo'lsa. Do'ppi topilib qolar yelkangda boshing bo'lsa. Yotga aytma arzingni, doston qilma dardingni. Qadriga yet qadringni, yelkangda boshing bo'lsa. Bu kunlar o'tar ketar, omad kulgan kun kelar. Begonalashma, jigar, yelkangda boshing bo'lsa. Jo'r bo'lma har ovozga, kekkayma shay parvozga, qo'yib tur joy namozga, yelkangda boshing bo'lsa. Har ish Xudoga oson, iqbol topib bo'l omon, darding olay qadrdon, yelkangda boshing bo'lsa. G'am yemagin, birodar, yerga oshing bo'lsa. Do'ppi topilib qolar yelkangda boshing bo'lsa. "Onajonim kelmadingiz" kitobi bu nafaqat she'riyatga oshno qalblar uchun, balki o'sha yoshlik davrni eslab, ya'ni.